Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, uzumkorlar. Bugungi sana 20 mart. Videomizning mavzusi uzumni payvandlash haqida bo'ladi. Uzumni payvandlashni bir necha xil turlari bor. Mana shularni qo'ldan kelgancha aytib o'taman. Qachon qilish kerak, qaysinisi zo'r rezultat beradi, shular haqida qo'ldan kelgancha ma'lumot beraman. Demak, bugungi sana 20 mart bo'lsa, ayni hozir payvandlash vaqti qaysi payvand turi? Biz o'zimizda dehqonchasiga olganda qoraga qora, ya'ni mana bunaqa uzumni novdasini, pishgan novdasini kesib olib, mana shunaqa pishgan novdaga payvandlashdi, qora payvand deymiz. Mana shu qalamchalarni ko'rib turganingizdek, mana bunda kesib olib, har xil razmerda oddiy suvga solib qo'yiladi. Suvda bir sutka davomida turishlik kerak, o'ziga suv pitatsiya qiladi va mana shu qalamchalarni olib, ko'rib turganingiz mana bu bog' 5 yillik bog', 2023 yilda qattiq sovuq bo'lganda daraxtlarda butunlay 80-90% daraxtlarda sovuq urib ketgan va mana bu ko'rib turganingiz tagidan chiqargan yangi novdalar qo'yilgan. Bunga endi kesib tashlanadi. Mana bu tagidan qo'yilgan novdalarga payvand qilinadi. Biz mana shu olib qo'ygan suvga solib qo'ygan novdalarimizni xo'p olib bitta ko'zini kesib olamiz. Uzumni novdani ko'rishingiz mumkin, mana ko'm-ko'k. Demak, tirik novda. Bitta ko'zini kesib olamiz. Bitta ko'zini kesib oldik. Endi mana bu yerdan tagidan chiqqan novdani kesib olamiz. Qayerdan payvand qilsak, qayerdan ulasak to'g'riroq bo'ladi degan savol tug'ilishi mumkin. Mumkin ba'zilar tepadan ulasak agar tezroq yoyiladi deb fikr qilishi mumkin. Yoki o'rtadan ulash kerakmi, tagidan ulash kerakmi degan savollar bo'lishi mumkin. Novdamizni razmeriga qaraymiz. Biz mana bu ba'zilar tagidan qo'ygan novdalar yo'g'on gov-kaltak bo'lib ketgan, yo'g'on kaltak bo'lib ketgan. Ularga biz mana bunaqa payvand do'sti razmerini ololmaymiz. Chunki payvand qilinadigan novdalarimiz ingichka meva beradigan novdalardan olinadi. O'shaning uchun teparog'i agar ingichkaroq bo'lsa, teparog'dan qilsak ham bo'ladi. Faqat ozgina ishi ko'payadi. Ishi nima? Ertaga bu ko'klagandan keyin har bitta ko'zdan mana bu kurtaklardan novdalar chiqib, kuch bularga sarflab bo'lib, tepaga kuch borishi qiyinlashib qoladi. Shuning uchun iloji boricha agar ingichkaroq bo'lsa novdangiz, pastroqdan payvand qilganingiz ma'qul. Biz taxminan mana shu yerlardan kesib olamiz. Ana endi mana uzumga suv ham kelib qopti, mana ko'rishingiz mumkin. Suv kelib qopti. Ayni payvand vaqti. Buning uchun bizga alohida Xitoyda pichoqlari kerak emas, oddiy osh pichoqdan ham foydalanib qo'yverdik. Demak, buni payvand do'sti pona shaklida kesib olamiz. Hozirgi kunda har xil payvand qilinadigan uskunalar, apparatlar chiqqan. Ularda ham qilsa bo'ladimi degan savol tug'ilishi mumkin. Bo'ladi. Bilsalaringiz ko'pi amega shaklida kichkinagina qilib kesib beradi. Undan bizga mana bunday qo'lda uzun uzun kesib qilganimiz rezultati ko'proq bo'ladi. Iloji boricha mana shu nimani 2-3 santimetr pona shaklida kesib oling. Ana endi mana bu novdamizni o'rtasidan yorib olamiz. Yorib oldik. Ana endi bir ahamiyat bering. Uzumni novdalarini kurtaklari bittasi bu tarafta bo'lsa, pastdagisi bu tarafta. Ya'ni cheres-cheres keladi. Biz qilinadigan payvand novdachamizni ko'zini, demak, tagidagi ko'z bu tomonda bo'lsa, biz mana bu ko'zni bu tarafga qilib qo'yamiz. Keyin yana bir e'tibor beriladigan jihati mana shu kesgan joyimiz to'lig'icha mana bu
novdan ichiga kirib ketish kerak bo'ladi. Keyin mana bu albatta ko'p novdalarimiz bir-biriga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaganda hech bo'lmaganda bir tomoni to'g'ri kelsin. Bir tomoni to'g'ri kelsa yaxshiroq bo'ladi olishi. Ko'k yashil payvandda farqi yo'q. Ingichkaga yo'g'on, yo'g'onga ingichka bo'laveradi. Bunda iloji boricha hech yo'q bir tarafa to'g'ri kelish kerak bo'ladi. Endi buni oddiy stretch plyonka bilan mahkam qilib qo'rab qo'yiladi. Keyin yana ko'p savol tug'iladi. Tepa qismini ham o'rash kerakmi degan. Asosan tepa qismini o'rash jarayoni yashilga yashil payvand qilganda havolar isib ketadi, shunaqa payt o'rash kerak bo'ladi. Bunda o'rash shart emas. Mana qarang, biz payvand qildik, o'zi mana payvand do'stimizni uchiga suv keldi. Bu xudo xohlasa olib ketish nasi prosenti ko'proq bunaqa usulda. Bundan tashqari yana payvandlashdi 2 yillik novdagi ko'z payvand, ya'ni bu hozir 1 yillik novda bo'lsa, 2 yillik novdalar bo'ladi, o'shanga ko'z payvand qilish turi ham bor. Uni alohida o'tgan yili bir video qilib ko'rganmiz, kirib ko'rishlaringiz mumkin. Ya'ni u ham xuddi shunaqa hozirgi vaqtda qilinadi. Uzumni ko'zi mana shu kurtagi o'yib olinib, kesib olinib, bu 1 yillik bo'lsa, 2 yillik novda bu yerda bormikan? Mana bunaqa bo'ladi 2 yillik novda. Shuni kesib, mana shunga ko'zni yopishtirib, payvand qilib qo'yiladi. O'sha videoni ko'rsalaring to'liqroq ma'lumot berilgan. Mana shu holatda payvandimiz bo'ldi. Yana savollar bo'lishi mumkin. Ya'ni bu sovuq urgan daraxtimizni tagidan qo'yilgan novdalar qalin bo'lib ketgan-ku, bunga qanday payvand qilamiz degan savol bo'lishi mumkin. Bu novdalarimizga mana tepada mana bunaqa ingichka shoxlari bor. Mana shu yerlardan ham payvand qilsa bo'ladi, mana. Mana shu yerlardan ham payvand qilsa bo'ladi. Yoki mana shu tanani tagirog'idan ko'z payvand qilsa ham bo'ladi. Ya'ni agar sizda hovlilarda sovuq urmagan daraxtlar bor, yoki bog'da bo'lsa ham sovuq urmagan tana bo'lsa, qalin yo'g'on daraxtlarga ham tag qismidan ko'z payvand qilsa bo'ladi. Uni ham vaqti ayni hozirgi vaqtda qilinadi. Ya'ni uni qanday qilamiz? O'sha mana bu suvga sovib qo'yilgan qalamchalarimizni ko'zini kesib olamiz. Alohida bitta ko'zini mana bunday qilib kesib olinadi va shunga iloji bo'lsa pastroqdan iloji boricha mana shu novdani pastroq qismidan kesilib, mana bu qalamchaga yarasha joy kesilib, tepa qismini ham ochib ichiga kirgizsak ham bo'laveradi. Bittani yaxshi olish uchun ustki qismini ham ozgina tilib qo'yiladi. Mana shu holatda ko'zini ochib qo'ygan holatda qoldiramiz. Shu agar katta daraxtlarga ham mana qurmagan bo'lsa, mana shu pastdan kesib, shunaqa holatda payvand qilsa ham bo'ladi. Mana bu shunaqa yo'g'on bo'lib ketgan novdalarga aytib o'tganimizdek, pastdan ham qilsangiz bo'ladi, yoki mana bunaqa payvand do'stga mos keladigan razmerdagi novdalarni qoldirib, shularga ham payvand qilsangiz bo'laveradi. Mana shu chiqqan novdamizga 2 dona payvand qilsak aslida kifoya. Bundan tashqari yana mana shunaqa uzumchilikdagi foydali maslahatlar, videolar bizni kanalimizda kuzatib borasiz. Kim yangi bo'lsa podpisatsiya qiling, video ma'qul bo'lgan bo'lsa like bosing. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Kelgusi videolar payvandlashdi boshqa turlari haqida bo'ladi. Salomat bo'ling.